Yeah, ana keliniz jiyaniz keldi. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Mana noyjonim berib o'rgandilar. Voy, issiqlik devorlar ekansiz. Mahliyo, kirib yordamlashib o'rgin. Xo'p. Menga qara o'g'lim. Ona? Nima ona? Mahliyoga uylanasan. Maftuna bilan yana bir marta seni ko'rsam, meni ona dema. Bo'yda hamma mendan keyin gapiradi, tushundingmi? Voy. Ona jonim, meni so'zlarim tingla, ona jonim. Yuragimdagi gaplarim ayta, ona jonim. Ona jon meni, so'zlarim tingla, ona jonim. Yuragimdagi gaplarim ayta, ona jonim. Ona jon meni, so'zlarim tingla, ona jonim. Sevgan yorimni sizga men so'zla, ona jonim. Bir go'zal qiz bor yuragimdan joy egallagan. Tishlari birdek, so'zlari birdek saralangan. Ul go'zal yorim sochlari tonim, so'zi bonim. Sizga o'xshaydi juda muloyim, ona jonim. Hamma tog'adan keyin gapiradi. Tushundingmi? Qaydan ham tushdi unga ko'zlarim, bilolmadim. Bir ko'rganimda so'zlanib qoldi butlarim. Ismim aytolmay dedim shu onda, ona jonim. Menga ne bo'ldi, nahoji sevgan mehribonim. Ismim aytolmay dedim shu onda, ona jonim. Menga ne bo'ldi, nahoji sevgan mehribonim. Ona jon meni, so'zlarim tingla, ona jonim. Ona? Ha? Mahliyo qani? Mahliyoni erga tepib ketganiga 7 yil bo'ldi-ku, bolam. Ha, dadasi? Yomonchi ko'rdingizmi? Ha? Dadajon, o'tirib choy ichmaylik. Voy.